أي غمر صلى الله عليه وسلم إنسانيتنين إن بويك معلم ومربي إدلر الله تعالى القرآن الكريم دابا الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة juma surasinig ikkinchi oyatida alloh omilar savodsiz kishilar orasiga o'zlaridan bo'lgan ularga uning oyatlarini tilovat qiladigan ularni shirk va jaholatdan poklaydigan hamda ularga kitob qur'on va hikmatni o'rgatadigan payg'ambarni yuborgan zotdir haqiqatan ular ilgari aniq zalolatda edilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam to payg'ambar bo'lgunlaricha haqiqatda arablar nihoyatda qo'pol qattiqqo'l jaholat botqog'iga botgan jahiliyatning eng cho'qqisiga chiqqan qavm edi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam payg'ambar bo'lgunlaricha arablardek qattiqqo'l arablardek johil arablardek bilimsiz odam bo'lmadi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kelib ana shu but sanamga sig'inib yuruvchi johil qattiqqo'l dag'al qo'pol bo'lgan arablar qur'on ila islom ila din ila yaxshi insonga aylandilar ular qisqa muddat ichida insonparvar ilm ma'rifatli oliy janob insonlarga aylantirdi butun dunyoga arablar tanila boshladi ularni hidoyatga boshlab jaholat sarqitlarni yo'q bo'lishiga olib chiqdi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning mo'jizalaridan bittasi shu johiliyatning ichida johiliyat qozoni ichida qaynab turgan insonlarni birdaniga ma'rifatli Allohni tanuvchi hidoyatli insonga aylantirdilar pul bilan emas boshqa obro' va podshoh bo'lganliklari uchun emas o'z ichidan chiqib payg'ambar bo'lib qur'onni yetkazganliklari uchun ular yaxshi insonga aylandilar